Next üçü borlar videoda oxiriga chiqib ko'ringlar. Sizlar uchun bir layha ko'rsatmoqchiman, qiziqarli. Opa, kapotni ochdik. Nimani sezdinglar? Bunga amortizator o'rnatilgan, Spark amortizatori. Bu amortizatorning yaxshi tarafi, hech qanday hech narsa perdel qilinmagan, qo'yilayotganda kapotni mana zavodskiy o'zini boltini bo'shatib turib, petlarga qatirilgan. Bu tarafi mana hech narsa teshilmagan. Kak zavodskiy ko'r tarafga qo'yilgan. Endi narxiga qiziqsanglar, eshitinglar narxini. 100 ming so'm atigi. Oldi kapotga ikkita Sparkda orqa bagajda amortizatorlar o'rnatilgan. Endi yana bitta qiziqarli narsa qo'yilgan bu mashinaga. Orqa bagajni ochamiz. Opa, nimani sezdinglar? Orqa bagajga ham mebelda amortizatorlar o'rnatilgan, narxi 8 ming so'mdan turadi, ko'p. Qaranglar, hech narsa perdaga qilinmagan. Ustanovkani ko'rib olinglar. Shuna holatda ustanovka qilsalar ham bo'ladi. Kimga shu videoim foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosinglar, next uchi bor akalarga jo'natib qo'yasizlar. Hozir bu avtomobilga stage optimalli programmasini yozib berdik. Hozir tortishlarni tekshirib ko'ramiz.